Assalomu alaykum hammaga. Mana avvalini ne o'xlarganda Toshkentda. Qaraylar. Ni glavni yo'lda yuribdi. Harakat qilyapmiz mana hali ham. O'ng tomondan Afg'on olish zapreshon. Mana bu akamizni kuzataylik. Qancha vaqt yurar ekan mana? Avvalini situatsiyada ketyapsan. O'ng qo'lda yurmaysanmi birinchi palasada? Kuzatib boramiz. Qanchagacha yo'l bermasin. Mana hali ham kelyapmiz, yo'l bermayapti. Harakat qilyapmiz. Odamlar qoidani buzib, o'ng tarafdan Afg'on olyapti. Ana avariyali situatsiya bo'ldi hozir. Mana hamma qoidani buzib, o'ng birinchi palasadan Afg'on olyapti. O'zidan aqlli niya savolganlar. Kim bizmiz? Qulog'imizmi biz? Qulog'ingiz. O'zbekiston ichki ishlar yo'l patruli xizmati xodimlari. Bosinglar og'aynilar. Men bu vaditillarni tarafini olib, gaylaga protiv gapirsam, gap bu yoqda ekan, qaray. Bu akamiz nomerlari yo'q ekan. Ana birinchi palasidan kelyapti. Kechirim so'rab chiqishlarni ham kutamiz.